Boom aksiya Chilonzor filialimizdan videolar qilyapmiz. Qaranglar. 39 minglik futbolkalarimiz 35 ming qilib beriladi. 49 minglik futbolkalarimiz 45 ming so'm qilib beriladi. 99 minglik tovarlarimiz 95 ming so'm qilib beriladi. Qolgan hamma tovarlarga ham 5 ming so'mdan, 10 ming so'mdan chegirmasi bor. Faqat shu videoga like bosib, подписка bosib kelganlarga. Panama shapkalarini kiygan shu o'rtaga. Mana. Manzil Chilonzor metro. 80 ming qo'yamiz. Magnum savdo markazida zo'r. Shapkalar bu yerda Loropen Lux kassalar kiygan. Mana. Yengilliklar juda juda ko'p. Shundan skrinshot qilib 88 811 03 03 ga tashlaysizlar. Mana. Yengilliklar juda juda ko'p. Erkaklar kiyim kechiradigan velikan razmerli Velikan. shimlar ham kelgan. 150 kilolik akalarga ham to'g'ri keladi. 200 kilolik ham bor. Bundan ham Zo'r. kattalari bor. Like bosing, Hamma razmer. Mana obuna bo'ling, kichkinalari, archa material. Aksiyamizdan Leonlar kiygan. foydalanib qoling.